Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu videoda O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasida bugungi kundagi munosabatlar hamda kelajak rejalarga to'xtalamiz. O'zbekiston hukumati yangi Qirg'izistondagi islohotlarni dastaklashga tayyor. Qozog'iston bilan birga qirg'iz xalqiga yordam ham bermoqchi. Bundan qanday maqsad ko'zlanyapti? Shavkat Mirziyoyev Shanghay hamkorlik tashkilotining so'nggi sammitida o'sha vaqtdagi Qirg'iziston bosh vaziri muvaqqat prezidentini ko'rganidan xursandligini aytdi. O'z nutqida yana O'zbekiston eng yaqin qo'shni va strategik sherik sifatida qardosh Qirg'iziston xalqini tinch taraqqiyot va farovonlik sari intilishini har tomonlama qo'llab-quvvatlashini bayon qildi. So'nggi xabar tafsilotlaridan esa O'zbekistonning Qozog'iston bilan birga qirg'iz xalqiga iqtisodiy va gumanitar yordam ko'rsatishi ham ma'lum bo'ldi. Shavkat Mirziyoyev bu masalani telefon suhbati chog'ida Qasim Jomart Toqayev bilan kelishib olgani aytildi. O'zbekiston prezidentining tashabbusi bilan birodar qirg'iz xalqini qo'llab-quvvatlash aksiya tadbiri doirasida Qirg'izistonga 3000 tonna bug'doy va ixtisoslashtirilgan shifoxonalarning 2 partiyasi yuborildi. Shu oy boshida yangi tashqi ishlar vazirining Toshkentga rasmiy safari chog'ida O'zbekiston hukumatining Qirg'izistondagi islohotlarni dastaklashga tayyor ekani ham ma'lum bo'lgan. Bu haqda Qirg'iziston tomonining o'zi rasman xabar bergan. O'zbekiston yangi Qirg'iziston tashqi ishlar vaziri qisqa vaqtning ichida Rossiya va Qozog'istondan keyin rasmiy tashrif bilan borgan 3-chi dunyo davlati bo'lgan. Shavkat Mirziyoyev so'nggi xalq inqilobi chog'ida Qirg'izistondagi vaziyatdan birinchilardan bo'lib o'z xavotirlarini izhor etgan. Bu masalani qator mintaqa davlatlari rahbarlari bilan zudlikda muhokama etib olgan. 4 Markaziy Osiyo prezidentlarining bu xususdagi qo'shma bayonotiga ham bosh qo'shgan edi. Toshkent nimaning qayg'usida? Bu masalada siyosiy tahlilchi Kamoliddin Rabbimov quyidagicha fikr yuritadi. Shavkat Mirziyoyev ma'muriyati Qirg'iziston borasidagi yangi ohang shakllantirish, yashirin va oshkora zo'riqishlardan xoli bo'lgan ishonch muhitini olib kirish, mustahkamlashga harakat qilyapti. Bu O'zbekiston mintaqaviy diplomatiyasining muhim sharti hisoblanadi. Qolaversa, aynan Qirg'izistonda tinchlik va barqarorlik, davlatlar o'rtasidagi iliq munosabatlar O'zbekistonning ichki siyosati barqarorligiga jiddiy ta'sir qiluvchi omil hisoblanadi. Prezident Mirziyoyevga Islom Karimovdan juda og'ir mintaqaviy munosabatlar meros qoldi. O'tgan yillar ichida Mirziyoyev bu munosabatlarni jiddiy bir shaklda ijobiylashtirishga erishdi. Karimovning O'zbekiston mintaqaning eng muhim davlati. Shuning uchun aynan O'zbekistonning irodasi ko'proq inobatga olinishi kerak degan pozitsiyasidan voz kechildi. Uning o'rniga O'zbekiston mintaqaning eng markaziy davlati. Aynan shuning uchun u barchaga quloq solishi, kibr bilan emas, yumshoq va faol diplomatiya bilan hammani birlashtirishga intilishi lozim degan qarash shakllana boshladi. O'tgan yillarda O'zbekiston-Qirg'iziston munosabatlarida zo'riqishga sabab bo'lish potensialiga ega ko'plab voqea hodisalar bo'ldi. Jumladan, So'x tumaniga borishdagi qiyinchiliklar va mahalliy aholining ommaviy noroziliklari. Lekin Mirziyoyev ma'muriyati sovuqqonlik bilan ikki davlatning o'zaro munosabatlari va mintaqaviy diplomatik muvozanatga qaratilgan strategiyasidan kelib chiqib, muammolarga yechim izlandi. Aytish mumkinki, bugun O'zbekistonni mintaqa borasida o'zining chuqur anglangan va yaxshi o'ylangan diplomatik yo'nalishi mavjud va mana shu strategiyaga ko'ra barcha davlatlar bilan mutlaq ishonchli do'stona munosabatlar shakllantirish vazifasi qo'yilgan. Qirg'izistonda yaqinda hokimiyat ag'darilgach, vaziyatni tezroq barqarorlashtirish, yangi hokimiyatni tezroq legitimlashtirish va bu bilan Bishkekdagi yangi hokimiyat tafakkurida O'zbekistonga nisbatan ishonch shakllantirish mana shu diplomatiyaning ifodasi sifatida ko'riladi. Nazarimda, O'zbekistonning yangi mintaqaviy diplomatiyasi rasmiy Toshkentning mintaqadagi salohiyatini shakllantirish, mintaqadagi raqobatda va mintaqadan tashqaridagi munosabatlarda o'zining vazmin ovozini yetkazishga qaratilgan hisoblanadi. Ikkinchidan, Qirg'izistondagi vaziyatni tezroq barqarorlashishdan O'zbekistonning ikki yo'nalish bo'yicha manfaatdorligi ham bor. Butun dunyoda bo'lgani kabi, Markaziy Osiyo mintaqasida ham pandemiya ta'sirida ijtimoiy-iqtisodiy muammolar yanada chuqurlashgan.
Barcha davlatlarda ijtimoiy kayfiyatdagi zo'riqish va siyosiy taranglik oldingiga qaraganda nisbatan oshgan. Har safar Qirg'izistonda inqilob yoki to'ntarishlar orqali hokimiyat ag'darilganda, qolgan 4 respublika hukumatlari jiddiy asabiylashadi. Barcha qo'shni davlatlar Qirg'izistondagi kabi davlatning jamiyat ustidan o'rnatilgan nazorat tizimi to'laligicha qulashidan qo'rqishadi. Mintaqa hokimiyatlari uchun Qirg'izistondagi ijtimoiy siyosiy faollikning o'sishi vaqti-vaqti bilan bu faollik tez kunlarda joriy hokimiyatni tezda yiqitish potensialiga ega ekanligi o'ta xavfli siyosiy faollik modeli sifatida qabul qilinadi. Garchi O'zbekistonda Karimov davriga qaraganda jiddiy o'zgarishlar yuz bergan bo'lsa-da, jamiyatning siyosiy faolligi borasidagi ehtiyotkorlik saqlanib turibdi. Shu sabab Qirg'izistonda barqarorlikka intilishning mana shu qirrasi ham mavjud. Qirg'iziston barqarorligini mustahkamlash va u bilan ishonchli aloqalar o'rnatilishi borasidagi muhim yondashuv bu davlatdagi etnik tinch-totuvlik masalasi hisoblanadi. Qirg'iziston aholisining taxminan 5dan 1 etnik o'zbeklar. Shu paytgacha yuz bergan ba'zi o'ta mudhish voqealar haligacha O'zbekiston jamiyatida o'ta salbiy qabul qilingan edi. O'zbekiston jamiyati va dunyo o'zbeklari tarixiy xotirasida keyingi 30 yil ichida 2 marta yuz bergan voqealar jarohati hali ham juda kuchli. Mirziyoyev ma'muriyati yaxshi anglaydiki, agar qo'shni davlatdagi etnik o'zbeklar bilan bog'liq muammolar yuz bersa, bu zo'riqishlar O'zbekistonning ichidagi barqarorlikni to'liq izdan chiqarib yuborish salohiyatiga ega. Bunday zo'riqishlarning natijasi O'zbekistonning ichki barqarorligi va mintaqaviy yangi diplomatiyasiga o'ta salbiy ta'sir qilishi, balki achinarli oqibatlarga olib kelishini rasmiy Toshkent yaxshi anglaydi. Shu sabab O'zbekistonning Qirg'iziston bilan iliq va ishonchli munosabatlarga yo'naltirilgan siyosati nafaqat mintaqaviy geosiyosat, O'zbekistonning mintaqadagi va global miqyosdagi ijobiy reputatsiyasini shakllantirishga qaratilgan. Balki bu ichki barqarorlik va tadrijiy rivojlanish uchun muammoli vaziyatlarni oldini olishga qaratilgan qadam ham hisoblanadi. Qirg'izistonlik mustaqil jurnalist Shohruh Soipov bu borada quyidagicha fikr bildiradi. Qirg'izistonda bir oy avval xalq isyonidan keyin yangi iqtidorga kelgan hukumat o'zining qonuniy ekanini yaqin hamkorlariga isbotlash maqsadida diplomatik sa'y-harakatlarga zo'r bermoqda. 5 noyabr kuni Toshkentga rasmiy tashrif bilan kelgan Qirg'iziston tashqi ishlar vaziri Ruslan Qazaqbayevning ilk uchrashuvi O'zbekiston tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov bilan bo'lib o'tgan. Uchrashuv davomida O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasidagi strategik sheriklik va ko'p qirrali hamkorlikni mustahkamlash muhimligi qayd etilgan. Qirg'iziston Tashqi ishlar vazirligining ma'lumotiga ko'ra, uchrashuvda siyosiy, savdo-iqtisodiy, investitsiya, transport kommunikatsiya, suv xo'jaligi, madaniy-gumanitar sohalarda Qirg'iziston-O'zbekiston hamkorligining hozirgi holati va uni yanada rivojlantirish istiqbollari muhokama qilingan. Shuningdek, O'zbekiston Qirg'iziston bilan muqaddam erishilgan kelishuvlarga sodiqligini tasdiqlagan. Shu kunning o'zida Qirg'iz rasmiysi Ruslan Qazaqbayevni O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov ham qabul qilgan. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, mazkur uchrashuvda O'zbekiston bilan Qirg'iziston o'rtasidagi savdo-iqtisodiy, sarmoyaviy, transport-logistika, madaniy-gumanitar sohalardagi hamkorlikning bugungi holati va istiqbollari hamda pandemiyaning ikki tomonlama aloqalarga salbiy oqibatlarini bartaraf etish masalalari muhokama qilingan. Shuningdek, Qirg'iziston bosh diplomati Ruslan Qazaqbayev, O'zbekiston bosh vaziri o'rinbosari, investitsiyalar va tashqi savdo vaziri Sardor Umrzoqov bilan ham uchrashgan. Uchrashuvda ikki mamlakat chegara oldi viloyatlarida savdo-logistik markazlar qurish va qo'shma korxonalar ochish bo'yicha konkret loyihalarni ishga tushirish muhokama qilingan. Tomonlar Xitoy, Qirg'iziston, O'zbekiston temir yo'li qurilish loyihasini amalga oshirishni jadallashtirish orqali O'zbekiston bilan Qirg'iziston transport-tranzit imkoniyatlaridan samarali foydalanish mexanizmlarini ko'rib chiqqanlar. 2 kun Toshkentda bo'lgan Ruslan Qazaqbayev rahbarligidagi delegatsiyaning 1 oy avval Qirg'izistonda hukumat almashganidan keyin qo'shni mamlakat O'zbekistonga qilgan ilk tashrifi bo'lgan. Yangi Bishkek nimaning qayg'usida? Bishkeklik siyosatchi, sobiq deputat Ravshan Jeynbekov bu haqida shunday deydi.
Qirg'izistondagi so'nggi voqealardan keyin davlatda qator siyosiy xalqaro masalalar paydo bo'lib qoldi. Asosiy hamkorlarimiz Rossiya, qo'shni davlatlar, Amerika va G'arb davlatlari Qirg'izistonning yangi rahbarlarini yaxshi tushuna olishmayapti. Rossiya hamkorimiz sifatida sobiq prezidentning iste'fosini talab qilgani uchun hokimiyatdagi hozirgi odamlarni qabul qilmayapti. Shuning uchun bizning yaqin va olis hamkorlarimiz bilan ham shunday tushunmovchiliklar, muammolar paydo bo'lyapti. Rossiya bizga siyosiy va iqtisodiy taraflama muhim. Qirg'izistonning hozirgi rasmiylarini o'ziga yaqinlashtirmay, ko'p ham tan olmayotganining yana o'ziga yarasha sabablari bor. Sababi Rossiya avtoritar davlat. Rossiya Qirg'izistonda sobiq prezidentlarni kuch bilan quvilishini xohlamaydi. Chunki u rahbarlar bilan Rossiya yaqin hamkorlik qilgan. Shuning uchun ularni chetlatgan yangi davlat rahbarlarini tan olmaslikka harakat qilyapti. Shu sabab bizning tashqi ishlar vaziri Rossiyaga hozir iqtidordagi hokimiyatni tan oldirishga, ular bilan yaqindan aloqa o'rnatib, hamkorlik qilish va iqtisodiy taraflama masalalarida yordam so'rashga harakat qildi. Bu faqat Rossiyaga emas, balki Qozog'iston va O'zbekistonga ham taalluqlidir. Ikkalasi ham bizga qo'shni davlat. Ularning Qirg'iz hukumatini tan olishi va hamkorlik qilishi, yangi hokimiyatni qonuniylashishi, davlat boshqaruvida qo'shnilar bilan hamkorlik qilishiga imkon yaratadi. Shuning uchun Tashqi ishlar vaziri Ruslan Qazaqbayev ham Qozog'iston va ham O'zbekistonga bordi. Bugungi ahvolni tushuntirib berishga harakat qildi. O'zbekiston bosh vazirining Qirg'izistonda yangi bo'lgan hukumat rahbari Sadir Japarovga qo'ng'iroq qilib tabriklashi va aloqa o'rnatishga harakat qilgani bu juda yaxshi narsa. Birinchi bo'lib Qirg'iziston bilan O'zbekiston gaplashdi va hamkorlik qilishga harakat qildi. Bu o'zbek tarafining madaniyatliligi va sof niyati ekanligidan dalolatdir. Mening fikrimcha O'zbekiston bosh vazirining Qirg'iziston yangi bosh vaziri va muvaqqat prezidenti Sadir Japarov bilan suhbatlashgani bu pragmatik siyosat hisoblanadi. Sababi Qirg'izistonda 1 millionga yaqin o'zbeklar yashaydi. Bu o'zbek-qirg'iz munosabatlaridagi eng kuchli kanal hisoblanadi. Ikki davlatni yaqin qilgan, o'zgacha muomala qilishga undaydigan faktordir. Aripovning Japarovga qo'ng'iroq qilib suhbatlashgani bu Qirg'izistondagi o'zbeklarni qo'llab-quvvatlagani, ularning xavfsizlik va kelajagini o'ylab, Qirg'iz hukumatidan o'zbeklarga ko'proq e'tibor qaratishni so'rab, o'zbek madaniyatini rivojlantirish va qo'shni davlat yashayotgan millatdoshlari bilan yaxshi aloqa o'rnatish uchun qandaydir bir darajada signal bergan qadami hisoblanadi. Shuning uchun qandaydir bir xalqaro tajribada hali qonuniy ish boshlamagan hukumat rahbari bilan aloqa qilishi to'g'ri qabul qilinmasa-da, Aripovning harakatini pragmatik siyosat deb aytsa bo'ladi. Ikki davlat munosabatlari yaxshi rivojlanyapti. Savdo-iqtisodiy kelajagi bor. Madaniy kelajagimiz kuchli va boshqa davlat ishtirok etgan katta loyihalarni amalga oshirishga ko'proq imkoniyatlar paydo bo'ladi. Savdo-iqtisodiy taraflama O'zbekiston Markaziy Osiyoda sanoat va qishloq xo'jaligi bo'yicha eng rivojlangan davlat. U yerdan Qirg'izistonga tovarlarning eksport bo'lishi qo'shni davlatning milliy savdo-iqtisodiy manfaatlari asosida amalga oshiriladi. Shuning uchun O'zbekiston Qirg'iziston bilan savdo-iqtisodiy aloqalarni rivojlantirishdan manfaatdor deb ayta olaman. Madaniy taraflama ham bir-birimizga yaqinmiz. Qirg'izistonda yashayotgan millionga yaqin o'zbeklar ikki davlat aloqalarini yaxshilaydigan asosiy masala hisoblanadi. Bu kelajakda munosabatlarimizni yanada rivojlantirishda rol o'ynaydigan faktor. Uchinchi masala O'zbekiston, Qirg'iziston, Xitoy ishtirokidagi temir yo'l, gaz quvurlari kabi yirik loyihalarda har ikkala davlat manfaatlari to'g'ri keladi. Shu uch yo'nalishda ikki davlat munosabatlari, boshqa qo'shni davlatlar, Qozog'iston, Tojikistonga ham nisbatan ancha dinamikali va kelajagi bor.